Bo'lsa bo'lsin, sizlarga bo'lsin deb, qizlar, narxlarni ham tushirib qo'ydik. Mana, интимный vazelinlarni yangi поколения si, qizlar, Dirham, mana, o'zinglar biladigan, mana, Ahlam al Arab, mana, o'zinglar yaxshi ko'rgan, mana, qaranglar, judayam zo'r, mana, Al Sultan, mana, ko'ryapsizlarmi, Harem Al Sultan, judayam приятный hidlari, интимный vazelinlar, badaninglarga sursanglar ham bo'ladi, qizlar, badaninglardan приятный hid kelib turadi. Cho'milganinglardan keyin, mana, losyon sifat qilib, интимный joylaringlarga beziyon, qizlar, интимный joylaringlarni yiltiratib, dirkillatib, mazza qilib ishlatsanglar bo'ladi. Eng zo'r tarafi, sizlar uchun hamyonbop qilib qo'ydik, qizlar. Bunaqangi arzon narxda hech qayerda yo'q. Mazza qilib ishlatinglar, qizlar. 100 000dan kam sotmaganmiz, sizlar uchun eng chiroyli narxlarda. Qarang, har xili bor, ko'ryapsizlarmi? Mana, Haremi bor, mana, har xil anaqalari, mana, ko'ryapsizlarmi? Dirhami, har xillari bor, hidlari judayam приятный, hammasi qimmat atirlarni hidi keladi, приятный ham стойкости kuchli hisoblanadi, qizlar. Mana, bemalol.